Sen nima kelmading? Kelishgandik-ku o'yin bilan ko'rishamiz deb. Yaxshiyam sanoyingda, meni emas. Buni qo'yinglar, pulni o'g'irlab ketishdi. Ana, yana problema. Yo. Sen yana yutqizib qo'ygansan. O'shaning uchun ham bahona qilyapsan hozir. Yuzimni ko'rmayapsizmi? Nima u? Sen pulni ko'rsatib yurmading, sendan borligini bilishdi. Hammasi juda tez bo'ldi. Xuddi har doim meni kuzatib yurgandek olib ketdi. Bir o'zingmiding? Yo'q, Kamilam bor edi. Shunda kamaga tegishmaganda, to'g'rimi? Magazinga kirib ketuvdi. Yuzini ko'rmadingmi? Yo'q. Bo'pti. O'zim surishtirib ko'raman. Hozir shunda pulimiz yo'q, to'g'rimi? Tikishga. 25 ming bor. Yo, u qarzimiz. Uni qaytarishimiz kerak. Qaytarishimiz kerak uni. Hali vaqt bor-ku. Nima yoki kayfiyatlaringizga ishonmayapsizmi? Bo'pti, nima bo'lsa bo'ldi, boshladik. Xo'p. Mana bu 10 koeffitsiyentli. Pulni hammasini tik bor. O'xshash 99%. Yaxshi. Anu Real, u Barsa, Manchester United. Bu o'zimizning bola. Abduqodir, Manchester City. O'xshayda qarab turgan. Tikdim. Yaxshi. Endi o'yinlarni joyga borib ko'rishimiz kerak. Xo'pmi? Ketdik. Hop. Yaxshi. Bunisi o'tdi. Bunisi ham o'tdi. Yaxshi. Oxirgisi? Короче, 250 ming dollar bor cho'nsan. Muomala qil уже. Da. Bo'ldi, ketdingmi? Da, ketdim. Hali yana bitta o'yin bor. Yo'q, men qilgan kuponlarning ichidagi hamma o'yinlar tugadi. Bo'ldi, tamom. Bo'lganda bittasiga tikib qo'yuvdim. Zo'r kayfiyat. Sen tomin joydami? 10 koeffitsiyent 250 ming dollar haqida gap ketyapti. Men shuni 500 ming bo'lishini olaman. Sani mana shu o'z boshimchaliging bor-ku, bir kun boshingni yeydi, o'ldiradi seni. Agar meni o'ldirmasa. Bo'pti, ushlaylar. Qaysinga tikuvding o'yinga? Endi esa Mbappe